Yurtda bo'lsam mumkin didorga Vatan berkan mening o'tgan Yot yurtlarda to'kib tursam Sog'inchimga Yaxshiyam borsanki vatan 14 milliard pul to'layapmiz biza. Bitta o'sha 7 milliardlik kredit uchun odam tadbirkor kengayadi. Biz prezidentga ishonamiz shunday ham. Lekin prezidentimiz qirq adolatsizlik bilan kunduziga kun chiqaryapti. Qonun ustiga qonun chiqaryapti. 7 milliard ustiga yana 7 milliard chiqaryapti. Jami 14 milliard pul 14 milliard pul undiryapti. 7 milliard pul uchun. Prezident sizni imzolagan qarorlaringiz pastgacha yetib bormaydi hech kim. Umuman tadbirkorni umuman yerga olyapti. Xitoylik investorlarimiz sarson bo'lib ketyapti. O'zbekiston nomi bilan chiqargan qonun ustiga yana bitta qonun chiqaryapti. 7 milliardlik narsani ustiga yana bitta 7 milliard chiqaryapti. Bitta 7 milliard uchun 14 milliard pul undiryapti. Biz davlatdan norozi bo'lmaganmiz. Xalq uchun, prezident tashrifi uchun mana shu narsalar qilyapmiz. Hurmatli prezident, pastda adolat yo'q. Pastda umuman birontasi adolat yo'q. 6 yil umuman qanavyapti asossiz. Mana prezidentimizni e'tibori, tadbirkorlarga ish o'rin, hammasi gapda. Birontasi prezident gapini bajarmaydi. Hurmatli prezident, 6 yil qanavyapti tadbirkorni. Undirilgan sud qarori O'zbekiston nomidan bilan chiqqan. Umuman norozimiz bor-ku. Qiyomatda ham javob bersin. Xudoning yonida ham javob bersin. O'zbekistonda qanaqaligini halkın milleti için bir şey yapıyor. Prezident için. Nima uchun sovuqqonliklar qaraysiz? Men to'yimdek kiymagan bo'lsangiz, urmagan bo'lsangiz, qanday xulosa berasiz? Xudoga urmaysiz. Qanaqa odamsiz siz? Qanday ishda taqdir yozib turibsiz? Ve shuncha aholini ish o'rniga aholi ish bilan ta'minlagan. Siz kelmasdan naqlagan to'g'rimi? Qonunga asosan, hujjatlarga asosan, tushunlar yo'q. Voqea joyiga borganmisiz? Borganmisiz so'rayapsiz. Bu xulosadan tashqaridan borganman. Men xulosadan keyin borganman. Butun telefonda ham gaplashganman aka bilan. Xulosa qilmasdan oldin borganmiz deb so'rayapsiz. Yo'q. Borgan yo'q. Boshqa savol yo'qmi? Rahmat. Rahmat, yana kimda savol bor? Yo'q boshqa? Abdujalilov Tolibxon Abduvayevga nisbatan O'zbekiston Respublika Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandidan 6 yil ozodlikdan mahrum qilgan